Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Xudo xolasa, bugungi efirimiz Xoldanbay Cho'cha mol bozoridan bo'ladi. Shahrixon. 7 aprel, seshanba. Ina bola narxlari bilan, xudo xolasa, tanishtirib o'tamiz. Ina bola g'unachi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Sodasi bo'lyaptimi? Nechi pul berishyapti? 24,5. 24,5. Bolasi unachini? Bolasini ovoz 24,5 berishibdi. Nechinchi bolasi, aka? Uchinchisiga. Sutichi? 5ta 6ta. 5 ta 6 ta suti bor ekan, akalar. 24,5 bahosi, bolasini ovoz. 5 ta 6 ta suti bor. Baqishiga qarab ekan. Buni qiziqqanlarga telefon nomeringizni aytib ko'rasizmi? Nechilik aka? 99lik. 99lik. 309. 309. 84 12. 84 12 nomerlarida ekan, akalar, mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mollarimiz ma'qul keladigan bo'lsa. Aka, rahmat. Mana keyingi mollarimiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Aka, nechi pul deyapsiz buni? 33 million deyapman. 33 million kami bor ekan, akalar. Bolasi bunachi. Sutichi, aka? 12 litrga suti. Sut qaymoqlari zo'r ekan. Nechinchi bolasi? Ikkinchisi. Ikkinchisiga ekan. Bozori qancha? Bozor aka, aniq qilyapti 27, 28. 27, 28 har xil qilishyapti, akalar, bozor. Qiziqqanlarga telefon nomeringizni aytib qo'yasiz. 77lik. 77lik. 308. 308. 27 00. 27 00 nomerlarida ekan. Ena bolalarimiz mana. Xudo xolasa, bolasi unajin ekan. 8 ta 10 ta suti bor edi, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Ikkinchi bolasi ekan. Sutichi? 10 ta suti bor ekan, bolasi unajin. Bolasi zo'r ekan juda. Aka, nechi pul deyapsiz? Bozor qancha qildi, aka? 30 million qilyapti. 30 million? 30 million bo'lsa, 10 ta sutga ikkinchi bolasi unajin ekan. Aka, qiziqqanlarga telefon nomeringizni 95lik. 533. 533. 24 23. 24 23 nomerlarida ekan, akalar, mana akamiz 24 soat aloqaga chiqaverasizlar. Bugun bozorimizga o'ta ham chiroyliqlari chiqib qo'ygan, mana qaranglar. So'skalarni. Bolasi ham qancha o'ta chiroylilar. Nechi pul berdingiz, aka? Akamiz foydalangan so'rayapti mana. Nechi pul berdingiz, aka? 34 million beruvdim. 34 million bolasi xunachi mana. Ikkinchi, uchinchi bolasi ekan. 34 million so'm savdosi bo'lyapti ekan. Aka, bu semental nechi pul qilishdi? Assalomu alaykum. 30 million so'm qildi, akalar, mana. G'unajinimiz. 30 million so'm o'ta chiroyli ekan. 30 million so'm qildi. Aka, qiziqqanlarga telefon nomeringizni aytib berasizmi? Aytmas ekan telefon nomerlarini, akalar, sotilib ketadi dedi. 97lik ayting. 747 0066 nomeriga chiqaverasizlar ekan. Aka, bu nechi pul o'tdi? Aka, nechi pul o'tdi? 38 million bolasi unajin ekan, akalar. 38 million so'm. Akalar, nechi puldan bo'pti bular? 30 milliondan? 30 milliondan bo'pti, akalar, mana ikkita xudo xolasa chiroylilar. Novvoschalarimiz mana savdolari bo'lyapti. Nechi pul berdingiz, aka? 12 million 400 savdosi bo'pti mana, akalar, xudo xolasa savdosi bo'lyapti mana. Akamiz savdo qilyapti. 12 million 400. O'zagimizni 10 million 500 ming so'm. O'ta chiroyli. Greenford.